10 yoshligi ziyotlagan she'r esla olasizmi? Bilmayman, o'zim yozganman. Aytib beringchi. Endi xo'jayinim o'tganda yozganman, aytaveraman. Osmon to'la yulduzlar ozayganga o'xshar ekan. Balatdagi bulutlar ham pasayganga o'xshar ekan. Bag'ringdagi bolalar ham o'zgarganga o'xshar ekan. Hech bandani hech qachon yostiqdoshi o'lmasin. Chet davlatga ketganda ham mayli edi. Boshqa xotin olganda ham mayli edi. Yonimda yurmasa ham o'lmaganda qani edi. Hech bandani hech qachon yostiqdoshi o'lmasin. Azamatni o'g'intirsam, Jahongirim yig'laydi. Husniddinni o'g'intirsam, Davlatbegim yig'laydi. Sanobar yig'laganda osmon zamin yig'laydi. Hech bandani hech qachon yostiqdoshi o'lmasin.